Qobulda kitob sotadigan bir qiz do'koniga sevgilisi kelganini ko'radi. Shu payt qizning otasi ham yonida bo'ladi. Qiz sevgilisiga qarab: Nemis yozuvchisi Yorg Danielning "Otang uydami" kitobini olishga keldingiz shekilli. "Yo'q, men ingliz yozuvchisi Tomas Munisning "Seni qayerda ko'rishim mumkin" kitobini olishga kelgandim." U kitob qolmagan, lekin amerikalik yozuvchi Patris Olferning "Olma daraxtlarining ostida" kitobini tavsiya qilishim mumkin. "Juda yaxshi. Belgiyalik yozuvchi Jian Barnerning "5 daqiqadan keyin qo'ng'iroq qilaman" kitobi ham kerak edi. Olib kela olasizmi?" Albatta, bundan tashqari sizga fransuz yozuvchisi Mishel Danielning "Aslo yolg'izlatmayman" kitobini ham tavsiya qilaman. Bu suhbatni eshitib turgan ota qiziga qarab: "Buncha kitob ko'plik qilmasmikan? Hammasini o'qirmikan bu bola?" deb so'raydi. Ha, otajon, u judayam aqlli bola, hammasini o'qiydi. "Mening go'zal qizim, unday bo'lsa unga gollandiyalik yozuvchi Frank Martinisning "Men ahmoq emasman" kitobini ham tavsiya qil. Keyin o'zing ham rus yozuvchisi Muris Istankovichning "Amakingning o'g'liga turmushga chiqishga tayyorlan" kitobini o'qib chiq."